kuzatuvchilar, navbatdagi tejamkor kotellarimizni yasab tugatgandik. Demak, ular haqida ma'lumot berib o'tadigan bo'lsak, o'lchamlar haqida ma'lumot beramiz. Xo'sh, kotelimizning balandligi 43 sm, oyoqlari balandligi bilan 47 sm balandlikka ega. Har ikkalasi ham bir xil o'lchamga ega, 27 sm kenglikka. Demak, yana 26 sm o'lchamga ega og'izlar yuqoriga ochiladi har ikkala holatda ham, unisida ham, bunisida ham. Xo'p. Shunday ko'rinishda og'iz o'lchamlari 9,5 sm kenglikdagi, yoki balandligi. Xo'sh. 11 sm balandlikka ega. Ichki chuqurligi 22 sm chuqurlikka ega. Ko'rib turganlaringizdek, kotellarimiz mana og'izlari har xil vlajeniyada to'xtab turish imkoniyatiga ega. Har ikkala holatda ham bizga aynan mana shunday ko'rinishda ochiladigan og'izlar ma'qul kelganligi sababli sharning o'rnida bolgatkalardan foydalanamiz. Bu kotelimizni yoqishda, yomasi garelkadagi olovni nazorat qilish uchun, ko'rish uchun juda qulay holat yaratadi. Demak, kotelimiz morisi 76 diametr kengligiga ega bo'lgan turbalardan yasalgan, har ikkala holatda ham devorlari qalinligi 4 mm qalinlikka ega. Bu holatda ham 4 mm qalinlikka ega. Demak, bu kotelimizda 4 va 3 mm qalinlikdagi listlardan kombinatsiya holatda kotel yasaldi. Bu holatda 4 mm va 5 mm qalinlikka ega bo'lgan listlardan yasaldi. Kotellarimizni har ikkalasida, demak, ichki qismida bir xil sondagi teplobenniklar qo'yilgan, ya'ni 18 dona teplobennik qo'yilgan. Xo'sh, 3 mm qalinlikka ega bo'lgan turbalar qo'yildi. Demak, 25 mm diametrdagi teplobenniklar qo'yildi. Kotellarimiz ham gazda, ham elektr tokida ishlash imkoniyatiga ega. Xo'p. Standart tonlarimizda uzunligi 28 sm ega bo'ladi. Xo'p, mana ko'rib turibsiz, 28 va biz qo'yganmiz 30,5 sm uzunlikka ega. Demak, bu bemalol tonni ichida, demak, hech qanday narsaga tegmagan holatda joylashishga yordam beradi. Xo'p, ten masalasida gapirib o'tadigan bo'lsak, kotel ichida 15 litr sig'imga ega. Faqat elektr tokida ishlaydigan bo'lsangiz, xo'sh, biroz energiya sarfi balandroq bo'ladi. Ya'ni sistemada necha litr suv borligiga qarab ten shuncha elektr sarfiga ega bo'ladi. Xo'p, gaz boru past bosimda ishlasa, demak, gazni yoqib qo'ygan holatda sistemadagi suvni ilmiq holatga keltirilgan holatda ten ishlatilsa, u holatda, demak, elektr energiya kamroq sarflanadi. Ya'ni gazga qo'shimcha yordamchi quvvat sifatida tenlardan foydalanish imkoniyatiga egasiz. Agar faqat tenda isitish maqsadida, demak, kotel oladigan bo'lsangiz, 2-3 soatda, demak, siz istagan haroratga chiqib borishi mumkin. Hurmatli kuzatuvchilar, kotellarimiz ancha, demak, sifatli mahsulotlardan yasaldi, ya'ni konteyner mahsulotlari. O'tgandek, sobiq ittifoq davrida ishlab chiqarilgan mahsulotlardan yasaldi. Do'stlar, kotellarimizni quvvati haqida gapirib o'tadigan bo'lsak, kotellarimiz 120-150 m2 joyni isitishga mo'ljallandi. Kotellarimizni narxi haqida gapirib o'tadigan bo'lsak, demak, bugungi kunda bu kotellarimiz 1,5 million so'mdan sotilmoqda. Shu bilan videomiz o'z xosiyatda. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, keyingi videolarda uchrashguncha.